Birinchi, ikkinchi, uchinchi yorib bering, братан. Yorib Olib, bering. Ashuni olamiz. Man Farg'ona O'ssaga kelganman. Batli diskalar haqiqatan ko'p ekan. Hozirlar tanlovlar kerak. Qanaqa? Masalan, o'zim mashinamga diska qadamoqchiman. Shunga 3 ta 3 xil diska tanladim. O'shandan qaysi biri ko'p kommentariy yozadigan bo'lsa, as diska shuni qadab yuboraman. Faqat sizlardan iltimos, kommentariyaga 1, 2, 3 deb kelsalar ham bo'ldi. 3 xil diskadan bittasini shuni bosib yuboraman. Qaysi kommentariy ko'p yig'sa bo'ldi. Do'stlar, mana sizlarga 3 xil diskani qo'yib qo'ydik. Hozir o'zimizni Mirzo akam aytyaptilar, uka, mana shu diskani qadang deb variant beryaptilar. Ikkinchi variant. Aka, qarang, menga mana shu diskani qadab bering, aka, mana shu diska menga yo'q. Birinchi variant ukamizga bu yoqyapti, men o'zi tavsiya qilyapman. Uka, buni qo'ying, obunachilarga mana shu diska yoqadi. Ya, aka, bosh qotirmangda, aka, bitta obunachilardan so'rab qo'yavering. Qoldiraylik bo'lmasa, kommentariy qoldirsin. Qaranglar, do'stlar, obuna bo'lgansizlar bilaman. Kommentariyaga o'zlaring fikrlarni qoldiringlar. Birinchi diska deb yo ikkinchi diska deb, Uchinchi variant. yo uchinchi variant deb. Ha, birinchi, ikkinchi, uchinchi deb kommentariya qoldiringlar. Qaysi biri zo'r bo'lsa, o'shani shuni bosib yuboramiz. Undan tashqari ichkarida diskalar xili bor deyapti. Hozir bitta Mirzo akam bilan ichkarilardan ko'rsatib o'tib ketaman. Diska varonlar haqiqatan вообще zo'r ekan. Undan tashqari topolmagan diskalarni rasmini olib kelsalaring, bir kunda hal qilib beraman deyapsiz. Hal qilib berasizmi, aka? Bir kun ichida hal qilinadi. Заказ yo'q diskani rasmini ko'rsatishadi. O'sha narsani bir kunda olib beramiz, uka. Masalan, рабочий diska balonlar ham bor sizda. Albatta, рабочий Qaranglar, diska balon. Undan tashqari mana shu balonlarimiz, aka, рабочий ni narxida deyapsiz, to'g'rimi, aka? Albatta, narxini ayting, uka. Narxi nechi pul Siz mashina? obunachilaringizga to'rttasi 84 dollar. 80 dollar yangisi. To'rttasi 1 millionga borib bormaydi, рабочий ni puliga. E, bo'lsa mo'ni qarang. Ha, bo'ldi, aka, 84 Damasili. dollar dedingiz, aka. Kam. Qarang, masalan, mani obunachilarim diska qo'yadigan bo'lsa, balonni рабочий sini qo'yib ketmaydi-yu, nima qilib berasiz shunga, aka? Xo'p, diskani oladi. Deylik, diskani muddat to'lagan, balonni muddat to'lagan chiqarib beramiz. 3 oydan 12 oygacha, uka. 3 oyda 12 oygacha. Oygacha. Yugurib ko'p basmi? Bitta pasport olib kelib ish bitadi. Bitta pasport olib- Yarim soatda ishni bitkazib beramiz. Ha, yo'q, aka. E, bunaqasi bo'lmagan. Manzilimizga keladigan bo'lsa, Manzilimiz Tantana Store'dan Polvon shashlik qarab tomon yurganda, Peshov Store'da o'tgandan chap qo'lda O'stin Farg'ona. Sizlar kutib olamiz. Xudo xohlasa, hammalarni kutib olaman degan umiddaman. Kommentariyaga diskani yozib ketish esdan chiqmasin. Birinchi, ikkinchi, uchinchi deb esdan ham chiqmasin. Mana shu videoda diska balon olaman degan Do'stlaringizni do'stlaringizga tashlab esdan qo'yinglar. chiqmasin. O'stin Ferganaga o'tib obuna bo'lsam esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar.